Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mashg'ulotimiz sochni dazmol yordamida jingalaklash. Buning uchun biz boshni yaxshilab yuvib, quritib olamiz. Sochni turmaklashdan oldin bo'limlarga ajratib olinadi. Dazmolning issiqlik darajasi ham belgilab olinadi. Bo'yalgan tolasi yingichka sochlar uchun 180 gradusda, bo'yalmagan tolasi qalin sochlar uchun 210 darajada ishlash to'g'ri keladi. Yirik jingalak hosil qilish uchun soch ko'proq olinadi. Agar mayda jingalak hosil qilish uchun soch kamroq olinadi. Mijozning xohishiga ko'ra yirik jingalak qilishni o'rganamiz. Turmagimiz hajmli chiqishi uchun sochni jingalak qilish jarayonida iloji boricha tepaga ko'tarib aylantiramiz. Dazmol bilan ishlash jarayonida yuzni kuydirib qo'yishdan ehtiyot bo'lish kerak.
Sochini jingalak qilish jarayonida tepaga ko'tarib, dazmol bilan qisib, pastga qarab yo'naltiramiz. Sochining uzunligini saqlab qolish uchun sochni dazmolga o'rab, pastga qarab tortib tushiramiz. Va keyingi qismlar ham xuddi shu ketma-ketlikda bajariladi. Tepa qismi kalta bo'lganligi sababli faqat uchini dazmol yordamida jingalak qilamiz. Dazmol bilan jingalak qilib chiqdik. Endi qo'limiz bilan shakl beramiz. Mijozimizning xohishiga ko'ra ozgina lak bilan qotirib olamiz. Eslatib o'tamiz, lak sepishda sal uzoqroqdan pastdan tepaga qarab sepamiz. We'll be right back.
Mana dazmol bilan jingalak qilish mavzuimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi mashg'ulotlarda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.